Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah, Allah Teala'ya hamd sanalar olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e hamd sanalar olsun. Hoş. Bu masam hazır yükün adamları hususunda iki ağzını tohtap atıp getirelim. Keyin beriyetken malumatlarımızı devam yapıp getiriyoruz. Hoş. Aldın. Şunu diye halat dedik. Ta'lim, tarbiya, hammasi, odob, axloq, psixologiya, salomatlik, ilm masalalari, insonlar bilan bo'ladigan muomala, muloqot, hayvonot bilan, nabodot bilan, hamma yo'q bilan bo'ladigan muomala, muloqot, yashash, turmush tarzlarimiz. Hamasi alhamdulillah Alloh buyurdi, Alloh qaytardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qildilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qilmadilar. Asosida berilar edi, bo'linar edi, shu holatda ketilinar edi. Bizni oladigan ma'lumotlarimiz shu asosida edi. Bu har bittasi unaqangi holatlarga, bo'limlarga, bo'g'inlarga, unaqangi bo'linib Ma'lum bir odamlar shug'ullanmagan. Endi Alloh berdi, Alloh qaytardi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qildilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qilmadilar. Shunday holatki, oldinlari odob axloq bobi, u bobi, bu bobi deganlari bo'lmas edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qildilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qilmadilar, qaytardilar degan asosda bo'lardi. Tushuntirdimmi? Sunnat derdi. Bo'ldi. Shu narsada qat'iy turilardi. Sunnat Makkada qat'iy qilingan, turilgan amallari. Masalan, soqol qo'yishlik, shunga o'xshagan bu aytdiki, inson organizmiga qancha foyda yetish koeffitsiyentini qilib berar ekan. Bular sunnat Makkada sunnat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buyurdilar, aytdilar, shu asosda bo'lingan xolos. Biror bir qolib bo'ladigan bo'lsa, u qolib bu qolibga sobitilmagan. Alloh taolo nima degan? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu holatda tadbirini qanday qilgan? Shun bilan yakun bo'lib ketavergan. Chiroyli holatlarda hamma ish o'zini o'rnida hal bo'lib ketavergan. Tushuntirdimmi? Unaqangi ota go'ri qozoxona boshqa bo'la unaqa narsalar bo'lmagan. Hatta mana yaqinlar, bir-biri bilan urug, qarindoshchilik, bordi keldira, aloqalar hammasi Alloh va Rasuli buyurdi, qaytardi asosida bo'lgan bu narsalar. Har ish Alloh yo'lida bo'lgan. Nihoyatda u paytlar kunlarimiz ham barakotli bo'lgan. İnsanlar umrlar barakotli bo'lgan. Umrda barakotligi qarindosh urug'lar bilan aloqani tiklashlik, muomala muloqotlarda bo'lishlik. Hamma holatlarda qaysinga qaraladigan bo'lsa, o'sha paytdagi barakotlar bu alhamdulillah Alloh taolo siz bilan bizni islomda shariatni mahkam ushlagan ota-bobolarimizda juda katta bir ahamiyatga ega bo'lgan, hayot asosi bo'lgan, bundan tashqaridagi narsalarga hayollariga ham keltira olmagan yechimini, undan tashqaridan olishlikka hayoliga ham keltira olmagan. Tushuntirdimmi? Endi vaqtlar, holatlar, o'tishlik, fitnalar asosan mana Quddus kimda bo'lsa zafar o'shinda dedi. Quddus mana yahudiylarning qo'liga o'tishlik. Undan oldingi qilib-qilib, sekin-sekin shariatni zaiflashtirish, har xil bir Karl Marx, Friedrich Engels, Leninning ta'minotlar, ta'limotlarini kirita boshlatish. O'sha xodlarlarda asta-sekin, asta-sekinlik bilan ab kelib turib, oxirgi holatlarimizda nima bilan yakun bo'ldi deyladigan bo'lsa, bu ta'limotlar o'zi hammasaligi nimasi bo'ladi, tushib qolgan ajriqqa o'xshab tomir otib ketib qoldi. Tushuntirdimmi?
Çünkü her payette, her halette özünü münafıkları, fasıkları, Yahudilerin hizmet kibiradiyonları bo'lgan. O işlerde kesafetleri bilen, şimdi halatları bulup durup, bana kiyinki halatlarımızda kegende hamması bulunup gitti. Çünkü herhalde mi? Ne meyye bulundu deyildiğimiz her bir tas Allah'ı da bob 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 gitip kaldı. Adab babı, adab ahlak babı, atana bilen mamla mülakat babı. Hoş. Bo'ladigan inson, qonuniyat bo'ladigan bo'lsa, asos bo'ladigan bo'lsa, BMTlar tashkil qilinib, bitta konsepsiya. Butun dunyo shu asosda, shunday holatlarda, ya'ni insonlarning nazorati ostidagi qonuniyat asosida yashaydi. Insoniyat hurlikka, ozodlikka chiqadi. Demokratik hayot bo'ladi deb turib, hammasini yahudiylar boshqaruvni bitta g'ijimlab turib BMT deb qo'liga oldi. Tushuntirdimmi? Avvalda hammasi bob-boblarga bo'lindi. Boshqaruv masalalari ham. Keyin mana o'tgan asrda 1929-yili asos solindi asosan meditsinaga. Tushuntirdimmi? Ungacha Alloh buyurdi, Alloh qaytardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qildilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qilmadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tavsiyalari. Bunga bu, bunga bu, hamma go'zal holatlarda keyin o'tgan avliyo odamlarimiz. Aytaman, Samarqandga o'xshagan insonlarimiz. Avliyo insonlarimiz insonlarga bergan salomatlik bo'yicha maslahatlari, yo'riqnomalaridan foydalanishlik bemalol holatda uni bitta qilib turib, qisqa qilib aytganda xalq tabobati. Ya'ni davolanishda alohida bir ilm, tibbiyot ilmi bo'lib turib, insoniyat foydalanib kelindi. Alohida foydalanib kelindiki, bu bo'yicha muammo yo'q edi. Alloh buyurdi, Alloh qaytardi. Aytaman, bizning onalarimiz, otalarimiz eski, qadim, o'sha holatdagi insonlar bo'ladigan bo'lsa, ularda shunday holat ediki, mana men sariq kasal bo'lganman, ko'zlarimgacha sarg'ayib ketgan, butun holatlar. Lekin donorman hozir. Nimaga desa, balisa manisa emas, onalarimiz o'zi davolagan. Baqa yapirmoqlar u holatlar bilan, asallar bilan shunday davolagan. Hech qaysi analiz apparati, hech qanday analiz narsasi bizi qonimizdan birorta bir nuqson topa olmaydi. Nimaga? Tinni holatlarda davolanib ketilgan. Vojib sunnatlardan foydalanishlikda hech qanday asorat qolmaydi. Tushuntirdimmi? Ushbu bir holatlarda bo'lindi. 1929-yili yahudiylar tomonidan meditsina boshlandi. Tashkiliy holat tashkil qilindi. Qilinib, oxiri uni eng asosiysi o'zida jalb qiladigan narsalari bor edi. Nima desa narkotik. Narkotikdan foydalanish. Endi bunga ko'p to'xtalmaymiz. Halol narsada tafakkur egalari buni yaxshi biladi. Ya'ni tafakkur qilib turib tez tushunib oladi demoqchiman. Halol narsada xumor degan narsa bo'lmaydi. Alloh halol qilgan narsada miya o'ziga kletka ochib haligi narsaga xumor degan narsa bo'lmaydi. Xo'p. Endi Alloh harom qilgan narsalarda xumor bo'ladi. Endi bunda shunday holat bo'ldiki, nasha yo ko'k norilar, bular xususida mana Ibn Sino ham izoh beradi. Odamni sarxush qiladi deb keladi. Birorta bir foydali ish koeffitsiyenti yo'q. Inson organizmi uchun foydalanishga hech qanday asos yo'q. Ha, oldingilarimiz qorin og'riqqa, anonga, manonga, ichketdiga, boshqaga, bo'layga deb ko'k noridan foydalangan o'sa, hali boshida aytib o'tganimizdek, har xil tushib qolgan ajri har joyda o'zini nimasini olgandek, narkoshi ham, boshqasi ham, bo'lagi ham hamma davrdagi bo'lgan. Endi ular o'sha narsani qurol qilishgan, xolos. U efekt yo'q. Chunki bittasi o birda nariyadamdek sinab ko'rdi o'sha narsasini. Ko'k noridan sinagan ekan. Yo'q, bo'lmaydi degan edim. Yo'q, bu narsa qoldirmaydi desam, har qancha o'sha o'zicha bobolari, ota-bobolarimiz shunaqa qilgan deb harakat qilib turib,
Hiç kendi netice olmayan. Ati o cerrahyanda ki de netice alamıyorsunuz. Ularda hiç kendi faydalı iş koeffisiyenti yok. Ularda bir tane narsa bo'ladi, humor. Baş miye, o'sha narsaga humor bo'lib qolgan bo'lsa, narkotik holatiga. Baş miye, ma'lum bir joyda itni beti ushlab turaveradi, shu bilan haligi inson haligi narsaga humor bo'lib qoladi. Tushuntirdimmi? Humor bo'ladi, haligi narsa ichki itni o'zi narkotik iste'mol qiladiganlarda lomka deb qo'yishadi, sinishligi qanday bo'ladi desa, birorta bir keshigi qolmaydiki, suv suyuqligi kelmagan. Hamma yog'i o'zini rezinkasini qo'yib yuboradi. Hamma yog'idan suv oqib yotadi. Birorta bir avrati yo'q, holati yo'q qolmaydi hamma yog'idan. Buni otini lomka deb qo'yishadi. Yo o'lim bilan yo nima bilan tugaydigan narsalar ularda. Endi o'shlar vojib sunnatlarga o'tilsa, o'limsiz holatda qumordan chiqib ketishlik. Qumor degan temalarimizga bir kirib o'rganishsa, xudo xolasa maqsadga muvofiq bo'laveradi. Chiqib ketish usuliyatlarini berib o'tib ketganmiz. Qanday qilib o'sha narsadan narkotikdan chiqib ketishlik. Yana narkotik bo'lganligi uchun bu o'zini atrofida tez magnetik kuchli bo'lib, odamlar, oddiy odamlar, oldi masalan nashaki bitta chek yo sigaret chek, nos cheksa, Alloh harom qilgan. Bu narsaga men yaqinlashmayman. Ha? Surib yuboradigan bo'lsa, bu sizga davo, sizga dori, og'riqni qoldiradi degan nuqtai nazarda oldiga surib, yevreyskiy stilda bu narkotik bilan hali insonlarda sekin-sekin o'zini atrofiga kruga yig'ishtira boshladi. Hozir yer yuzini asosiy qismi meditsinaga o'tib olgan. Narkotik bo'lganligi uchun dori-darmonga o'tirib olgan. Shuning uchun bunday olib qaralganda oldingi aytganimizdek Alloh buyurdi, Alloh taolo qaytardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qildilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buyurdilar, yo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytardilar. Bu asosdagi holatlar asta-sekin yo'qolib bordi. Yuqori borishligi nima desa, bizdan tavhidni oldi yahudlar. O'zini nimasi nima qilgandan keyin tarjimalarda boshqa bo'laklarda tavhid olib tashlandi. Islomda islom mutlaq boshqaruvmas degan xulosani hatto oldiga surib turib din peshvolari ham xuddi shu gapni gapiradigan bo'lib qoldi. Tushuntirdimmi? Nimaga deganda yetta BMT bor, konsepsiyasi bor. Ularda asosi bor. Ular jugani yahudiyni qo'lida. O'shuning uchun din eskicha degan narsa quloqqa quyilish boshladi. Boshlanib, quloqlarimizga eskicha quyilib kelib, oxiri har qanday odam ham eskicha deb gapiradigan, Qur'onni eskicha deb gapiradigan, sunnatni eskicha deb gapiradigan. Yo bo'lmasam bir-biriga savol bo'lib bersa ham, eskichagada nima qilish kerak edi, bunday holatda deydigan darajaga o'tishdi. Tushuntirdimmi? Endi ilmli odamlarimiz Alloh buyurdi, Alloh qaytardidan gapirishdan ham qo'rqadigan bo'lib qoldi. Nimaga desa, kerak bo'lsa Qur'onni yashiraman deb qabristongacha olib borganlar bor. O'rusli davrida qatag'onlarini juda qattiq qilgan. Ilmli odamlarga bilib qo'yelik. Demokratiya, kapitalizm, sotsializm bular bir go'r hisoblanadi. Karl Marx, Friedrich Engels, Ulyanov Lenin deymiz u. Ab chiqqan ta'minotlar, ta'limotlari bitta bir go'r hisoblanadi. Endi bularni hamohang, ularga juda bemalolalik, hamkor bo'ladigan do'sti butparastlik. Tushuntirdimmi? Majusiylik. Xitoylar, boshqa bo'laklar. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda ham aytayapti mana. Yahudlar bilan majusiylarni qattiq dushman bo'lgan holatda topasiz deydi. Ularda nemis bo'lgan, anov bo'lgan, manov bo'lgan deb taygamni nazar soladigan bo'lsangiz, u ta'limotlarda orqasida yahudiylar turadi. Tushuntirdimmi? Hammasi bitta bo'lib turib, u ta'limotlar bitta bo'lib turib, shunday holat bilan ish ketilganki, bu hamma narsani o'ziga yarasha bir bunday qaradiki, aqliyati, baqliyati siyosiy maydon nima deydi? Xurofatga ma'rifat bilan deb turib, terrorizmni haqiqiy terror qo'rqitishlik, odamlarni qamashlik, otishlik, osishlik, o'ldirish holatlari islomga qarshi. O'zi aslida nomi ma'rifat nimaga zalolatgami, nimaga ma'rifat bilan kurash deb turib, boshqacha yo'l. Bu yevreyskiy stilda bu. Xuddi shunaqangi bir holatlar bo'ldi. Bo'lib turib, shunday holat bo'lganki, bularga
shunday narsa kerak edi o'tgan asrda boshida. Musulmonlarni shu daraja qilishimiz kerakki degan. Nasroniylikka ham, islom diniga ham kirmaydigan. Ya nimaga ham, yahudiylikka ham olmaymiz. Ularni shunaqangi bir xor holatga olib kelamiz deb turib, sotsializm tashkil qilingan. Tushuntirdimmi? Sotsializm. Sotsializm nima deydigan bo'lsa, bu demokratiyani diktaturasi hisoblanadi. Tushuntirdimmi? Endi ular dunyoviy bilimni yo'lga olib boradigan bo'lsa, u xudo yo'q degan holatda mabdasi xuddi shunday, hammasi moddiylikka bog'langan holatda yahudiylarni boshqa tomondan qilgan udar edi. Zapaska saqlab turgan udar edi. Uni ham qilib ko'rishdi. Qilindi, o'shinda qatag'onlarda nimalar bo'ldi desa, kitoblargacha qabristonlarga bekitilindi. Hozirginaqa Qur'on bunaqa ushlab turishliklar, Qur'on bunaqa holatlarimiz yo'q edi. Shu darajada bo'ldiki, juda og'ir holatlarda musulmonlar Müslümanlar, ilimliler, ziyalliler, Allah yolda yürgenlerimiz, Allah buyurdu, Allah kaytardı, degan söz ağızdan çıkalmaya kaldı. Ne madese, yaman buladigi otildi. Şunu tıraldı mı? Bu, alohida bir davrı buldu, yaman buladı. Aytsa, cezalanadı. Bunlar tamamen de, şu derece çıkıp getirildi ki, Müslümanlar, oddiy yomon bo'ladi bilan kifoyalandi. Ha desam shunaqa desa, yo'q, bunaqa men yomon bo'ladi. Bunaqa men yomon bo'ladi. Alloh aytdi, Rasul aytdi desa ketdi. Kompartiyasi ularni nima qilsa qilardi. Tushuntirdimmi? O'shuning uchun yomon bo'ladi bilan ab chiqib bu narsa hammasi planlashtirilgan yahudiylar siyosatida oxirgi holat. Yomon bo'ladi bilan iymonni o'zlari saqlab qoldi. Holat mabodo ularda holatiga bunday o'rganganlari iymonda mahkam turibdi, dunyoviylikka boshqa bir holatlarga olib chiqib ketalmadi. Keyin nima qildi? Sotsializmni ya'ni o'zlarini yo'lidan oldi, kerakli joylarga qoldirdi xolos. Xitoylar, Koreyalar deymiz-a, bu ularda diktaturasi bilan asosan musulmonlar tushib turadi. Xitoy diktatura bilan, sotsializm bilan, o'sha qilich bilan qon oqib turgan qilichi bilan musulmonlar tushib turadi etta xolos. Endi shun bilan nima bo'ldi desa, keyingi holat. Shuncha holat, endi mana holatga o'tdik. Endi demokratiya deyilgandan keyin insonlarda eskicha degan narsa kuchayib ketdi. Tushuntirdimmi? Nuqtai nazar unga eskicha, biz yangicha odammiz, yangicha dunyo qarashimiz, yangicha barpo qilamiz, hammasi yangicha bo'ladi. Bag'ir demokratiya bo'ladi deb turib, insonlarni boshqa bir holat, boshqa bir yo'sin bilan olib ketishga harakat qildi. Endi bu olib ketishligi qanday, buni asosisi kim edi desa, bu o'zi buni asosi targ'ib qilgani Qorin bo'ladi. Yahudi qavmidan bo'lib, Musa alayhisalomda davrida Yahudi qavmidan bo'lgan shu mol dunyoni, kapital, pul, holat zeb zinatlarni ko'z-ko'z qilishlik bilan insonlarni o'ziga jalb qilishlikni boshlab bergan o'sha bo'ladi. Aravalarda olib yurdi. Iymonga kelamikin deb Alloh taolo suvlarini qonga aylantirib qo'ydi. Shunaqangi bir sinovlar bo'lganda ham Qorun qattiq turib berdiki, ha, dunyo, odamlar iymonga ketib qolmasin deb dunyoni. Xuddi shu narsa, keyin mana bularni ta'minoti kapital, kapitalizm hammasini rob qilib kapital, kapitalizm olindi, rob qilib dunyo olindi. Bu narsa asta-sekinlik bilan sotsializm yig'ishtirilgan holatlarga kiritila boshladi. Kiritila boshladi. Endi bu yerda qarang, ta'minotlar, ta'limotlarimiz har xil holat to'p bo'ldi. Kimsan sen musulmonman deymiz. Ota-bobom musulmon bo'lgan. Xo'p, tarbiya olinganimiz qanday bo'lindi desa, holatlar ham ilm masalalari ham ikkiga uchga bo'linib ketdi. Nimaga desa, hozirgi holat, hali hayot odamlarimiz bor, ya'ni yoshi o'tgan, bizga o'xshaganlarimiz misol. Nima? Xudosizlik. O'sha kommunistik g'oya shu asosdagi ta'limot bilan siz bilan biz ta'lim olganmiz. Tushuntirdimmi? Bizdagi dunyo qarash keyingi dunyo qarash, keyingi hozirgi holatdagi dunyo qarashlarimiz. Hammasi hozir bunday aralashib, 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 aralashib,
Shunday holatda bo'lib turibmizki, bir bo'layotgan holat, bo'layotgan jarayon, bo'layotgan ishlarimiz nihoyatda bir kasha holatga chiqib qoldi. Tushuntirdimmi? Nihoyatda bir shunaqangi bir holat bo'lib qoldiki, hozirgi kunda insonlar, hozirgi odam, hozirgi insonlar, hozirgi yoshlarimiz bularga tushuncha boshida aytganimizdek, bulardagi ta'limot, bularga beradigan ma'lumot, bulardagi dunyoqarash bu shunaqangi bir darajaga kelib qoldiki, qaysi yo'l, qaysi yo'sin, qaysi holat bilanligini uje hisob kitobini ola olmay qoldik. Nimaga deyiladigan bo'lsa, hozirgi holatda shunaqangi bir holatga chiqib qolandiki, insonlar hammasini nimasi bor bu yerda? Nimasi bo'ladi? Tushunchalar undan olingani, bundan olingani, undan olingani, bundan olingani, har xil ta'limotlar o'shining ichida mana qangi bir holatda bo'lib qoldi. Tushuntirdimmi? Xo'sh, o'sha oldingi holatlarimiz Alloh berdi, Alloh qaytardi asosida. Bunaqangi boblarga bo'linmagan. Keyingi holat, yahudiylar ta'sir doiralari kuchayishligini oqibatida o'sha narsalar Alloh berdi, Alloh qaytardidan yomon bo'ladigi o'tilindi. Yomon bo'ladigi o'tilinish holatida ular bu yerda aqidani ko'tarib qo'yishdi. Tushuntirdimmi? Aqidani ko'tarib qo'yib, hozirgi kundagi ta'limot masalalarini har xil holat qilib tashlanganligi uchun hozirgi kunimizda bu insonlarga, bu yoshlarimizga, hozirgi kun avlodlarimizga tushunchani o'zgartirishlik nihoyatda bir og'ir holatlarda bo'lib qolinyapti. Nimaga desa, hammasi aqlli, hammasi dono, hammasi ko'p narsani biladi o'z holatida. Alloh va rasulidan yo salomatlik masalalarida biror-bir holatda siz to'xta deydi. Psixolog unaqa emas, naqa degan deyapti. Yo'q, shetda deydi, psixolog to'g'ri gapiryapti deydi. Psixolog naqa degan deydi. Palonchi doktor mana undaqa degan deydi. A, palonchi tabib mana undaqa degan deydi. A, bunga jinkirgan deydi. Qarang, bitta salomatlik masalalarida bo'layotgan muammo qanaqangi bir kashaga yahudiylar tiqib qo'yganini. Tushuntirdimmi? Hozirgi holat, hozirgi kunimizda tushunchalarda o'zgartirishlik, insonlarda dunyoqarash, holat, bu narsalarni chiroyli holatga keltirishligimiz, chiroyli holatlarga keltirishligimizga hozirgi kunda muammo masalalari o'tta darajada kuchayib ketdi. Tushuntirdimmi? Bol yoshlarimiz kichkin narsa ham aqllik. Alloh berdi, Alloh qaytardi emas asoslar. Bunday olib qaralganda har holatidan bir shingildan olishib olgan. Uning ustiga xoh kechasi, xoh kunduzi borib qaysidir bir oqimdan o'rganib kelishligi, qaysi bir holatdan o'rganib kelishligi hozir shartdan bo'lmay qoldi. Yotgan joyda bitta oyog'ini ko'tarib olgan holatda bittasiga kiygizib olib, xohlagandan ma'lumot olib qo'yadi. Uni to'g'ri, noto'g'ri deb beradigan ustozni o'zi qolmadi. Tushuntirdimmi? To'g'ri yoki noto'g'ri deb beradigan ustozni o'zi qolmadi. Bu qiyomatga yaqin qozon tagi deymiz-ku, shu daraja bo'lib qoldiki, hozirgi kunimizda tushunchalarni o'zgartirish masalalari eng dolzarb degan dolzarbi bo'lib turibdi. Tushuntirdimmi? Shunaqangi bir dolzarb holatga chiqib qoldikki, hozirgi insonga, hozirgi yoshlarimizni tushunchalarini to'g'rilashligimiz nihoyatda og'ir holatda kechadi, hozir kechyapti ham. Shuning uchun biz bu holatlarda qanday yondashishimiz kerak deydigan bo'lsa, masalan men endi salomatlik masalalarida tushunganligim uchun, Alloh taolo ilm berganligi uchun salomatlik masalalariga javob qila olaman.
Bunun için ne mi deyilir? Mesela bunun için şimdi halet buladı ki, her bitti insandı, her bitti insandı. Halatları, birer bir kesellik, salametlik meselelerde izah veriledigen bu ise, elbette onları vergen, talimat diyem, organip çıkıp, onlarda notoriyini ispatını çıkarıp verişlik gerek. Çünkü herhalde mi? Masuliyet hazır günde o da derecede yüklenip gitti. Kendi adam geldi siz, insanlarda vacib sünnetler yap çıkışlık için, doğru yol yap çıkışlık için, hidayet yolunu işlettirişlik için, hakta tanıtışlık için, nihayet hazır günde masuliyet cüda ağır bu kaldı. Bunun için, onlarda notoriyini ispat kıbermezden durup, bunu yap çıkartıyor bu siz, ne mi böyle yaptı ise, ha? Asal bilen kaç adam öldü diye, ilimli adam ya. Ne mi gelse, tefekkürü çatak. Ha, Kur'an okusu yakışı yok bular ki ama, o var zor geldi yaptı. Hani, bu ne mi deyledi diyor musa? Bette mutlak bu insanlarga, çünkü bana Kur'an, nur, halat, faziletler tosta köp malumat beri bari yapmış o. Şayet ki bittesi, milyon tadan bittesi bu seyem hidayet öyle getirip kosa diyen maksatta da, bu vacib sünnet şifa ne meykelliğini doğru düşünüp yetse digen bir de maksat var. Çünkü herhalde mi? Onun için hazır günümüzde masuliyet dereceleri ota derecede yukarı bulup gitken. Ota derecede. Ne mege? Yine hop, boş durgen miye, mündeye durgen miye, çalgımagen miye. Buladigen bu sene ne buladı? Onlarsaki doğru halatı sindirişli asan buladı. Mesela ilim meselesi deyem, Arap tili de değilik, Arap tilini organişlik, Arap tili boyca, Kur'an'da organişlik, bunlar boyca yangi başlagandı, çırali, doğru tecrübüle okudsiz, ahir gece doğru okuydu. Bunu yani şimdi diye halatı buladı ki, birer bir halatı sır bozsa, başıda kanak okuyam, ne mani organgen bozsa, birer bir sır boz halatı bozsa, başı diye nakı varadı da. Oşun için başıdan tecrübü doğru getirdiğim bozsa, ahir gece tecrübü zor getirdi. Çünkü herhalde mi? O insanda tecrübde düzüşlü halatları bu miydi? Ne mi gelse, onun miyası pustoydu hala. Bu tecrübü meseleleridir. Aldı, doğru okuşluk, doğru kıraat da aldı. Ondan zor zabardas karıyor, Hafızul Kur'an, ilmiye bu ameller çıkardı, Kuda halası. Şimdi hazır günümüzde şu derecede olup gitkenimiz ki, kiskiyine balayam. Ati yaptı yu bir tersi. Ne mi dedi? Kiskiyine, yine tatapa yakıp yürüp bayan balası. Nersan oğalı çöpeydi. Bunu da yıkıttı. Hesse yoğup alayım gitti. Dadası yakara. Yok bu mayapsız o. Ne mi geldi Ali? Balacan'dan taşkarı yani bir de kenal bırakken o. Akıl var. Yevresi kenalda yani onlar. Fakat şu sihir cadu. Aç dakiyken de çöpeydi oğlu. Onca silkise uyuyup yeterken. Onca kısa üçüp yeterken. Aç dakiyen gibi bir halatlar bilen de. Ne mi geldi? Aşı balla aşım bilen şekiller yani. Yahudiler şunakangi bir maras halki uzları dini ilimsiz mektepte bitirmezken uzunun Tavratını tını bilip alıp durup ki mektep bitirirlerken. Az siz bilen biz yakani Bismillah digende kere bu say bana hamkarı nimadi yaptı Xitoyda Bismillahirrahmanirrahim say 6 yıl kamağdı yaptı. Karim bitti Bismillahirrahmanirrahim için. Nima gelse, hamkor da ular Yahudi bilan Nasoro nimalar, Majusiylar bir-biri bilan shunaqangi bir holatda, qattiq dushman holatda topas deyapti. A siz bilan bizda, yo yaxshi, hozir mana ketish yaxshi ketyapti endi. Bizda ham borgan sari o'shinga qarab chiqib boryapti. Nimaga desa, endi haqiqiy mustaqilligini his qilyapti. Nima gelse, u massati ham kelib olib turib, Ka'bani rasm bo'lsa ham olasan. Anundaqa bo'lsa ham olasan deb esim biladim. Makka mushab turib qancha odamlar nima qildi? Ilm, ha, hammasini dars beradigan arab tillarini ham hammasini to'ntartdi. Ularning gapiga kiramiz. Yo, anu Rossiyaga chiqib olib nima deyapti? Sen olib qo'yish kerak o'zbek. Bu yerda shunday narsada haqiqatan mustaqil islom, shariat, holat boshqaruv Putin aytgandek-da, Putin nima dedi? Bu demokratiyasi dedi. Paypay qilikki bo'lmaydigan darajada shu daraja rasvo narsaki deb qilayotgan ishlarini aytib berdi. Hamma xolagandek yashasin dedi. Hamma o'zining qonunini qilsin dedi.
Alhamdulillah, bizim başlıklarımız, bizim mesullarımız şunu bilse, Huda bizge kanun de biri boya. Şunu tıraldım ha? O şun için, korkudu Allah'a kılıp durup, çıralı halatlarda bulunadigan bosa, ki onlarda hammasını talimatını yok açılık. Çıralı halat. Bize bitti tıl almazsa, bitti yurtta, bitti halk içinde tıl almazlığı 30 yılge haligi insandı, haligi yerdeki davlatta hesapta 30 yılga arkaga surib tashladi rivojlanishini. Ha bizda qori niyozilar bir almashtirib tashadi, ha? Keyingi holatda yana bir almashdi. Shularda hali bir nimasidan hali biz chiqib bo'lganimiz yo'q-da. O'shuning uchun shunaqangi bir holatda bo'lish kerakki, mana bu hozir mustaqil xususiy boshqa bo'lak yo'q. Qaram bo'lish kerak emas hech qaysisiga-da. Mustaqilmi, mustaqil. Jorimi, jori. Musulmonmi, xalq? Musulmon. Ular bunnini tiqadigan holatda olib kelib qo'yish kerak emas-da. Xo'p, BMT deyapti. Mana qilsin, yordam qilsin, chiqa nima qilalyapti? Isroil judaylarni, ayollarni, nogironlarni hammasini tikka nishon qilib urib yotibdi. Nima qilalyapti BMT-si? Isroilni qo'lidagi narsani nima ham qilalardi? Bu boshqa musulmon davlat, boshqa bitta nimasi qo'ysin-chi, nima qiladi? Hamma yo'g'ini yog'dirib haligi joyda tekizlab tashlashga harakat qilib tashlaydi. O'shuncha bunday olib qaralganda hozirgi holat bu ta'limotlarni hammasini chiroyli isloh qilishlikdi. Yechimi tavhid Alloh va Rasuliga qaytishlik. Tavhid kalimasi yerga qaytadi, Xudo xolasa inshaalloh hammasi joy-joyda bo'ladi. Aytdimmi? Alloh taolo bir tush ko'rsatdi. Tushimda ani aniq isbot dalili bilan bitta-bitta ketyapti. Sahot bitta element bilan o'zini vazifasini bajaradi, sahotligini. Mashinacha, bolalarning mashinachasi. 4 mm sop bo'lsa, xolagan joyga ligirovka qilsa bo'ladi. Bu ekonni ko'rsatgandan yer yuzi ham yo daptan-daptan bo'lib yotibdi. Endi buni isloh qanday desam, tavhid deydi. Tavhid qaytadi yerga deydi. Qaytadi. Keyin shunaqangi bir holat ko'rsatilinyapti tavhid qaytishiga-da qo'yaverasiz. Shunaqangi farovonlik. Shuning uchun albatta bu ta'limotlar un bilan kesiyotishib, bun bilan tosh otishib, to achchiq olguncha juda holat og'ir bo'ladi-da. Shuning uchun tushunchani o'zgartirishlik uchun tavhidni qaytarish kerak. Tavhid qaytarilish kerak. Keyin Alloh va Rasulidan har bitta insonda tavhid qaytgandan keyin holatlari, dunyo qarashlari, keyin har bitta chegaralarni kim belgilaydi desa, BMT belgilaydim, yo ano belgilaydi, yo demokratiya. Demokratiyaning belgilasini ko'ryapmiz-da. Usmonjon Aliyev aytmoqchi, ko'zim bilan ko'rdim deyapti, aytyapti-yu, shunday o'tiribmiz restoranda deyapti. Ayol itga nikohlangan. Ana, shumi chegarasi? Şu haddimi bu? Bundan yomon külfat bo'lmasa kerak. Erkakni erkakka nikohlash to'g'risida qarorlar chiqib yotgan bo'lsa. Ana demokratiyani mahsullari. Yana ayol ayol bilan nikohlansa, nima holatlar bu? Ana demokratiya. Biz shunday holatda bo'lishligimiz kerakki, Putin aytmoqchi, ularni mutlaq surib tashlashlik kerak. Tushuntirdimmi? Bizda bitta o'zbek uchun hatto bitta davlat ham emas, kichkinagina nima yahudiylar o'ynatib tashlayapti. Liderlik bizni qo'lda hali ham deyapti. Shunchalik kuchi bilan hech narsa qila olmayapti. Bizda mahkam turishlik, aqidani, holatni ochishlik, tavhidni hayotga qaytarishlik, insonlarda dunyo qarash, hamma-hammasini Alloh va Rasulidan kelib chiqqan holatlarda qilishlik, davolanish masalalarida aytaman-ku, shunday insonlarimiz anovi bir narsa patolog doktorlarimiz ularda shunday kanal panali bilan ko'mib tashlashlik kerak. Nima gelsa eng fahshta asrlar ochib beryapti. Insonlarni fahshga tiqib tashlayapti. Palonchi, pistonchi deganlar nomi chiqqan millionlab orqasida nimasi bor doktorlar bor-u. Bu osha inson salomat jinsiy holat bo'yicha berayotgan holat ma'lumotlarim bilan qo'shib o'zlarini shunday devor tagiga bostirib olishlik kerak. Qancha yoshlarimiz, qancha qizlarimiz, yigitlarimizning yuzini ochib tashlashyapti.
ularda qilayotgan savol javoblari yu qilayotgan ishlari nol. Tushuntirdimmi? Faqat insoniyatni zarariga bo'lib yotibdi. Biz bu holatda bo'ladigan bo'lsa, yaqinda urushga o'xshab bizda ham ko'payish ham hamma yo'q yo'qib ketadi. Hozirgi holatimizda o'zi zaiflik 90% dan oshdi. Insonni tinniq bilganligi uchun gapiraman. Men o'zimdan o'zim birorta bir gapni gapirmayman. Tushuntirdimmi? Shu darajada ularda ta'sir doirasi qattiq bo'layaptiki insonlarda. Bilib qo'yaylik. Bitta narsani yaxshi tushunaylikki, hech qachon ularning maslahati bilan jinsiy holatda biror bir holatlar bo'lmaydi. Qilayotgan dori boshqa bo'laylar bilan. Tushuntirdimmi? Hissiyotni hirsiyotga aylantirishlik. Bu aytganimizdek, miyadagi nafsiy quvvat, qondagi hayvoniy quvvat, kiyim berdagi hissiyot, hissiyot ko'rishlik. Buning uchun bu miya berdagi prostatit holatlarida jumbishga keltirish, ki hissiyot hirsiyotga aylanishligi. Bu o'zidan o'zi bo'lmaydi. Millionta dori ichsin, nima qilsa qilsin, bu shariat Alloh va Rasuliga qaytiladi. Keyin bu narsalarga muammolarga yechim bo'ladi xolos. Ular anon bilan u bo'lib ketadi, manon bilan bu bo'lib ketadi, ot go'sh u qovaradi, bu qovaradi. Faqat musulmonlarni tupikka tiqib yotishdi xolos. Ot go'shi dayus qiladi. Ot go'shi dayus qiladi. Etni bo'shashtirib tashlaydi. Shu daraja gap kelib qo'yadi. Misolda uni zararli ish kayfiyati o'ta yuqori. Lekin ular hammasi bitta bu ot go'shi emas, qolgan dori yu boshqa ximikat hammasi bilan hozirgi kunda yoshlarimizni o'zi bulg'angan miyani bir yo'la tebratib bulg'a bo'lyapti-da. O'shuning uchun o'sh kanallarni egasi bilan devorning orqasiga qo'yib turib, devorni ontarib olishlik kerak. Shu darajada buzg'unchilikni olib borishyapti. Bularning hammasining orqasida yahudiy turadi. Tushuntirdimmi? O'shuning uchun mana achchiq toshda bitta ma'lumot berdik. Achchiq toshni bu yerda ko'rib, holat, ta'sir doiralarini hammasini o'rganib turib berdik. Qare, achchiq tosh bilan ham ana shu xoramzadalar, xoramzada deymizda ularni. Ayollarimizni shunaqangi bir hissiyotsiz, hissiz holatga keltirib qo'yyapti. O'shuning uchun achchiq tosh to'g'risidagi ma'lumotga ham kiriladigan bo'lsa, tinniq berilgan. Ta'sir doiralar nima, qanaqa, qanday ishlatishlik. Tushuntirdimmi? Biz bergan ma'lumotimizga bu dunyoda ham, qiyomat kuni ham javob beramiz. Har bitta bergan ma'lumotlarimizga birorta bir alhamdulillah ilm bo'lganligi uchun bu javobgarligi juda og'ir narsa turadi bu yerda. Tushuntirdimmi? O'shuning uchun hozirgi kunimizda hammasi bilan mana shunday bo'lib chiqishga to'g'ri keladi-da. Shuning uchun hozir bizdagi ma'lumotlar 300 terabayt, bu chakana ma'lumotlar emas-da. Kerak bo'lsa yer yuzini bir katta bir ma'lumoti hisoblanadi. Lekin bunday olib qaralganda hali ham nihoyasiga yetib bo'lganimiz yo'q. Buni nihoyasiga yetishlik uchunmiz aytganimizdek tavhid qaytishlik kerak. Tavhid hayotga qaytishlik kerak. Insonlar dunyo qarash, keyin albatta had degan narsa haqiqiy had qo'ygan zotni hadi bilan bo'lishlik kerak. Tushuntirdimmi? Qani qaysi bolaga chegara qo'ya olasiz? Qo'lida telefon, internet yonni, kechasi uyda. Xohlaganiga kiradi. Bu yerda had Alloh taolo tomonidan bo'lib turib had qubida belgilagan zot o'zi go'zal holatlarda qilib qo'ygan bo'lsa, bu umuman boshqa narsa bo'ladi. Tushuntirdimmi? Mutlaq bu haqiqiy had, haddan oshli degan narsa bo'lmaydi. Bunaqalarga joriy, hozirgi aytganimizdek bir qat'iylik bo'lishlik kerak. Bu mas'ullarimiz, rahbarlarimiz, boshliqlarimiz bor-u, ko'p aytaman, Alloh xohlamaganda eshak bozoriga ham dallol bo'lmasdi. Xudo xohlab mas'ul bo'lib turibdi. Endi shu mas'uliyatga hali javob rasa og'ir bo'ladi-da. Men yomon ko'rinmas, yaxshi ko'rganimdan aytaman. Tushuntirdimmi? Bu hech qachon ularni orqasidan tosh otmayman, boshqa qilmayman. Endi shunday holatki, o'shnaqalarga ham chek qo'yishlik kerak. O'sha narsalar insonlarni buzib tashlayotgan, yoshlarimizni buzib tashlayotgan, qizlarimizni betga chopar qilayotgan, yigitlarimizni ham o'shnaqangi bir darajada qilib qo'yayotganlarda shunaqangi bir kanallarda tak tugi bilan yo'qotib tashlashlik kerak. Tushuntirdimmi? Ana shunda xudo xolasa sal islohot bo'laladi. Had Allohning hadini shunday belgilab qo'yib qo'yish kerak. Xudo xolasa ham dunyo ham oxirat obod bo'laveradi. O'shuning uchun avvalgi odamlarimiz, o'rta holatdagi odamlarimiz, hozirgi odamlarimiz farq darajasi katta.
Oldin qozon bo'lsa, bitta ikkita suyi ayib tepadan ko'rinib qolsa, yo birovlar bitta go'sha yog'i tepada suzib yurgan bo'lsa, bitta barki holatlarim demdi ko'rardingiz. Bu avvalgi holatlarimiz, avvalgi zamonlarimiz edi, avvalgi davrlarimiz edi. Endi haligi narsa hammasi kelib tag olib ketyapti. Tag olishga keldi. Endi hammasi ko'rinib yotibdi. Hozirga aytganimizda hamma ta'limotlar o'zini ishini qilib yotibdi. Mana bir kanal yaratib chiqyapti. Shu o'zimizdan. Ming buloqdan bitta doktor deyapti, bundan 3 yilmi necha yil oldin ko'rdim nima? Kanalda bir bechara bloger kuyinib, yonib nima qilyapti-da? Nima o'zini atrofiga shunchana o'ziga o'xshagan ateistlarni yig'ib olgan. Endi qilayotgan ishi rasmlargacha qilib odamlarga tarqatishlari endi qo'yaveras. Haligini tinni ushlagan ekan haligi bola. Nima desa, hamma yo'q, namoz boshqa bo'lib, hamma yo'qni qilib, shunday namozlarni o'qib, qo'lingni ko'tarib, "Ey Xudo, yong'ir yog'dir" desin deb turib, rasm qilyapti tepadan bulut tepasidan, tepingdan siyvoradi deyapti. Qarin shu daraja badbaxtlik, shu daraja erk berib ketishlik og'zilariga. Qani betta to'xtov, qani betta chekilov. Alloh va Rasuliga bo'layotgan ishlari, ularni zinoni targ'ib ishlari nihoyatda darajalari balandga chiqib ketib qoldi-da. O'shuning uchun hozirgi kunda bu narsani islohi kim bo'lishligidan mas'ulmi? Shu narsani ham his qilishlik kerak. Kanallarda hammasini chiroyli holatlarda isloq qilishlik kerak. Alloh va Rasul cheklovda o'zini holati yo demokratiyaga qarab cheklov emas. Alloh buyurdi, Alloh qaytardi asosida cheklov bo'ladi. Xudo xolasi ana shunda buyoqlari yaxshi bo'ladi. Hozirgi kun odamlarimizga tushuncha berishlik uchun juda katta bir ta'limotlarni hisob kitobini olib turib, haligilarni har bittasini noto'g'riligini isbot qilib berish kerak. Tushuntirdimmi? O'shuning uchun hozirgi kun insonlarimiz mutlaq hozirgi holatimizda boshqacha, lekin bilib qo'yaylik, har bittamiz jonmiz. Har bittamiz nafsimiz. Shu nafsimiz bilan jannatga kiramiz, shu nafsimiz bilan do'zaxga kiramiz. Endi mas'ullardan ham katta mas'uliyat o'zimizga yuklanadi. Yashavali, yashavali bo'pti-da, bu hech kim ko'rmayapti. Yo'q, Alloh ko'rib turibdi. Ertaga har bittasi uchun javob beramiz. Tushuntirdimmi? O'shuning uchun bu nafsimizni nafsiy tarbiya deganda nima qilishlik kerak deydigan bo'lsa, nafsiy tarbiya Alloh va Rasuldan kelib chiqqan holatlarda tarbiyalanishlik kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'radi: "Yo Rasululloh, bir nasroniy, yo yahudiy birovni haqqini yemaydi" dedi. "Birovni xafa qilmaydi, dilini ranjitmaydi" dedi. "Ko'nglini og'ritmaydi" dedi. "Rost gapiradi" dedi. "Jannatga kiradimi" dedi. "Dodi, rost gapirdi, uni ham birov aldamaydi" dedi. "Birovni haqqini yemayapti, birov uni ham haqqini yemayapti" dedi. "Birovni ranjitmayapti, uni ham birov ranjitmayapti" dedi. Bu hayot dunyoda hisob kitobi to'liq bo'lyapti. Oxiratga nima olib ketilyapti dedi. Yo'q olib ketadigan narsasi. Tushuntirdimmi? O'shuning uchun siz bilan biz har bitta amalni Xudo uchun qilaylik. Alloh yo'liga chiqib olaylik. Qirayotgan har bitta qadamimizni o'ylab bosaylik. Bu nafs ertaga javob beradi. Erta deganimiz ha ertaga ekan, yana bir kun bor ekan emas. 3 kunlik dunyo, 5 kunlik ham emas. Bir kun o'tib ketib bo'ldi. Hozirgi kunda 2-chi kunida turibmiz. 3-chi kunimiz, ya'ni olgan nafasimiz qaytib chiqadimi? Chiqqan nafasimiz qaytib kiradimi? Gumon. Demak, bu 2 kunlik ekan ham dunyo. Uchinchisi to'g'risida biz e'tiqodiy masalalar xususida bosh qatiraylikki, siz bilan biz boshqa holat bilan yondashmaylik 3 kunga. Tushuntirdimmi? Nima deydigan bo'lsa, demak shu 3 kunlik dunyo ekanmi? 2 kun o'tib ketib qoptimi? O'lim bilan hayot o'rtasida mana shunday turibmiz ekanmi? O'zimizni isloq qilib olaylik. La ilaha illalloh til bilan aytib, dil bilan tasdiq qilib hayotga tatbiq qilishlik, o'zimizni ustimizda ishlashlik, Alloh belgilagan haddan oshmaslik. Haddan oshgan qavm hammasi jazolangan. Haddan oshgan qavm qiyomat kuni yo jannati yo do'zaxi.
Endi cennatni bo'lishligi bilamiz, tavba qilmagan bo'lsa hech qachon bo'la olmaydi. Oshuning uchun hozirgi kunda har bittamiz o'zimiz ustimizda ishlaylik. Har bittamiz o'zimizni bu nafsimiz, jonimiz, qabrga o'zimiz kiramiz, qiyomat kuni o'zimiz turamiz. Javob berib o'zimiz uchun hech kim yordam bermaydigan kunda qilgan amallarimiz, istig'for va tavbalarimiz, haqqa qaytib olishligimiz, hozirgi holatdek halala xub bunaqangi kunjara ko'p hayot bilan o'tishlik emas. Allohning dini, Allohning g'ami o'zimizni bu jasadimizga achingan holatlarga chiroyli holatlarda o'zimizda ishlov berib, haddan oshmasdan Xudo uchun yashab o'taylik. Yaxshilikni ham, yomonlikni ham Xudo uchun qilaylik, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. O'zimizni islohotda yaxshi bo'laylik. Xudo xolasa, isloh bo'lishligimiz keyin oson bo'ladi. Tushuntirildimi? Oshuning uchun hozirgi kundagi katta mas'uliyat o'zimizni zimmamizda turibdi. O'zimiz ustimizda kattaroq, ko'proq ishlaylik, bosh qatiraylik, Xudo xolasa yutamiz. Endi o'shnaqangi biz aytib o'tgan kanal o'shnaqangi holatlarda sizga kasalligingiz bormi, boshqangiz bormi? Yo'q, ularga yaqiniga ham bormaysizlar. Tushuntirildimi? Undagi fahsh, buzuqchilik, boshqa bo'laylar hammasi orqasida yahudiylar turadi. Xuddi meditsinaning orqasida yahudiy turgandek, hammasining ham orqasida yahudiy. Yakuni bu hayot dunyoda ham xorlik bilan, oxiratda bo'ladigan abadiy azobga ketib qolamiz. Tavba qilmay, qaytib olmaydigan bo'lsak. O'shuning uchun unaqalardan o'zimizni olaylik, boshqalarni ham tushuntiraylik, haqqa qaytaylik, Xudo xolasa inshaalloh yutamiz. Savol bormi yo'qmi? Tushunali bo'ldimi? Tushunmagan joylari bo'lsa beringlar. Bu hozirgi kun odamlari deb turib, hozirgi tushunali bo'ldi. Endi hozir ko'proq o'zimiz ustida ishlaymiz. Bo'pti. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.